Shifokorlar nima sababdan oq xalat kiyishini bilasizmi? Ma'lumotga ko'ra, 1918-1919 yillarda Yevropada ispan grippi avj olib, o'z millionlab odamlar halok bo'lganida oq xalat tibbiyot xodimlarining o'ziga xos belgisiga aylangan ekan. Ijtimoiy tarmoqlarda shifokorlarning kaltaklanayotgani haqidagi xabarlar ko'p uchraydi. Shunday holatlardan so'ngilari Toshkent shahri va Qashqadaryo viloyatida kuzatildi. Voqealar aslida qanday sodir bo'lgani va uning tafsilotlari bilan yaqindan tanishamiz. Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida 57 yoshli shifokor xizmat burchini bajarayotgan paytida kaltaklandi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, 14-oktyabr kuni anesteziolog-reanimatolog shifokorning odatdagi navbatchilik kunlarining birida kechqurun bemor olib kelingan. Unga gipertoniya tashxisi qo'yilib, tezkor tibbiy yordam ko'rsatilgan. Davo muolajalari davom etayotgan paytda jarayonga xalaqit berayotgan bemorning 25 yoshlar atrofidagi o'g'li va shifokor o'rtasida kelishmovchilik kelib chiqib, oqibatda bemorning o'g'li shifokorga musht ko'targan. Xuddi shunday voqealardan biri Toshkent shahrida ham sodir bo'ldi. Mirobod tumanida tez tibbiy yordam xodimlari kaltaklandi. 16-oktyabr kuni ko'chada hushsiz yotgan bemorga yurtdoshlarimiz tez yordamni chaqirishadi. Tez yordam yetib kelganda esa noadekvat holatda yon atrofdagi kishilarga tajovuz qilayotgan fuqaro unga birinchi yordam ko'rsatmoqchi bo'lgan shifokorlarga tashlanadi. Hatto u 103 brigadasi haydovchisiga ham tan jarohati yetkazgani ma'lum bo'ldi. Qonunlari ishlaydigan shahar bedarvoza bo'lmagan har qanday demokratik mamlakatda duch kelgan odamni tutib olib urish jinoyat sanaladi. Ammo qonunchilikda shifokorlarni urganlik uchun alohida norma yo'q. Ammo ushbu qilmish uchun Jinoyat kodeksining 277-moddasi bilan javobgarlik belgilangan bo'lib, bunda bezorlik, ya'ni jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimaslik, urush do'pposlash, badanga yengil shikast yetkazish yoki o'zganing mulkiga shikast yetkazish yoki nobud qilishancha zarar yetkazish bilan bog'liq holatda sodir etilsa, bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda jarima yoki 300 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoxud 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan jazolanishi belgilangan. Iltimos qildim, bemorni men qaytadan tekshirib ko'raman. Ungacha sizlar tashqariga chiqib turinglar. Qolgan bemorlarga shoxni ko'tarib xalaqit bermanglar dedim. Bo'lgan gap shu, to'satdan menga qarab hammasi tashlandi. Bemorning yaqinlarini shu darajada jazavaga solgan narsa nima edi? Shifokorning faqatgina iltimos xalaqit bermay tashqarida turinglar deganimi? Holatni o'z nazoratiga olgan viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi esa bunga oydinlik kiritmagan. Vaholanki, tanganing ikkinchi tomoniga nazar tashlasak, ko'p hollarda tibbiyot xodimining, ba'zida hatto bemorning o'ziga ham qo'pol muomalasi mijozlar nafsoniyatiga tegadi va janjallar, mushtlashuvlar shundan kelib chiqadi. Aslida esa tibbiyot xodimining bemorlarga va boshqa fuqarolarga odob axloq qoidalariga zid munosabatda bo'lishi mumkin emas. Sog'liqni saqlash vazirining 2022 yil 24 martdagi 88 sonli buyrug'i bilan tibbiyot xodimlarining odob axloq kodeksi tasdiqlangan. Mazkur kodeksga ko'ra tibbiyot xodimi faoliyati yuqori darajadagi odob axloq va tibbiy deontologiya qoidalariga asoslangan bo'lishi shart. Mirobodda yuz bergan kaltaklash jarayoni haqida Sog'liqni saqlash vazirligi bergan ma'lumotda 103 brigadasi chaqiruv manziliga sanoqli daqiqalar ichida yetib borgani aytiladi. Xo'sh, bu ma'lumotga qanchalik ishonish mumkin? Ko'p hollarda aynan tez yordam mashinasining kechikib kelishi mojarolarga, odamlarning noroziligiga sabab bo'ladi. O'zi tez yordam chaqiruv bo'lgandan so'ng qancha muddatda yetib kelishi kerak? Qonunchilikka ko'ra bemorning ahvoli, hudud relyefi, tez tibbiy yordam brigadasining ish yuklamasdan kelib chiqib, shoshilinch tibbiy yordam davlat xizmati shifokori bemor oldiga kelishi uchun 20 dan 40 daqiqagacha vaqt ajratiladi. Hozirda har ikkala voqea yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Xulosa berishda esa yana bir holatni mushohada qilishga majburmiz. Shifokor o'z ro'zg'ori uchun mahsulot olgani bozorga xaridor sifatida yoki biznesi uchun kredit so'rab bankka murojaat qilgan mijoz emas. Shifokor xizmat burchi yuzasidan odamlarga yordam bergani boryapti. Agar u kechikkan yoki biror sabab bilan bemorga vaqtida yordam bermagan bo'lsa, bu yerda faqat uning aybi bilan bu voqea sodir bo'lmagan. Shunday ekan, aziz yurtdoshlar, har qanday holatga to'g'ri va haqqoniy baho bering.